Marhamat qilib menga ayting-chi. Xanyura o'lgan kun qayerda edingiz? Taklifnomasiz kemaga qanday qilib kirdingiz? Hey, qayoqqa? To'xta. Dominjun. Hey, Dominjun. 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 To'xta. Hey. Ortimdan bormang. Askarlar izma-iz kelishyapti. Keting. Orqaga qaytding, taqsir. To'xta. Seni himoya qilaman dedim-ku. Men jabr ko'rishingni istamayman. Ketma. To'xta. Dominjun. Muhbirlarni nazorat qiling deyishadi. Buni iloji yo'q axir. Kimsiz? Haligi men shu yerda yashayman. 2302 xonada. Yangilardanmisiz deyman. Men hamma soqchilarni taniyman. Xo'p, navbatchiligingiz yaxshi o'tsin. Qayoqdan kelib qoldi? Bilmadim. Go'yo havodan paydo bo'lgandek. Tavba. Shoshmang. To'xtang. Xo'sh, nima ichasiz? Kosta-Rikadan keltirilgan juda ham mazali qahvam bor. Voy, tugab qopti. Eriydiganini ichaverasizmi? Jala quyganda qahva ichib o'tirish mazdada. Bu yerda nima qilyapsiz? Aktrisaning garderob xonasini ko'rgim keldi. Beadablik qildimmi? Qahva tayyor. Hammasi joyidami? Nima? Xanyuraning o'limidan so'ng mish-mishlar tarqaldi. Sizga ham og'ir bo'ldi. Mengami? Nega? Yura bilan munosabatlaringiz ziddiyatli edi. Bilishimcha turmush qurmoqchi edinglar. Bu gapni qayerdan olding? Eshitgan edim. Qachon? Gaplashayotganingizda. Qayerda? Nimani eshitding? O'sha tun restoran yonida urushayotganingizni eslaysizmi? To'yni e'lon qilishni gaplashgansiz. Gaplaringizdan ko'pdan buyon tanishdek tuyuldinglar.
Bu haqda yana birovga aytganmiding? Yo'q. Kimga ham aytardim? Essiz. Sevgilingiz qo'qqisdan fojiaviy o'lim topdi. So'nggi uchrashuvingizni eslaganda qattiq his qilsangiz kerak. Sizga hamdardlik bildiraman. Demak, hammasini eshitgansan. Bu juda yomon. Nima? Uyqusizlikdan noliyotganding. Endi tuzukmisan? Ha, hammasiga asabbozlik sabab. Ammo dori ichsam o'tib ketadi. O'zingni ehtiyot qil. Yura voqeasidan keyin xavotir olib kelgandim. Rahmat aka. Ha? Sen nega kelding? Nima bo'ldi? Nega menga qo'ng'iroq qilmading? Bo'lmasa? Uyingda kim bor? Qaysi yaramas u? Surbet qo'shdingmi? G'ir tentaksan-da. Nima? Iye? Aka? Bu yerda nima qilyapsiz? Xavotir olib, ko'rgani keldim. Akam bo'lsangiz ham baribir. Erkaksiz. Ikkingiz yolg'iz qolishingiz yaxshi emas. Hey. Hammasi joyida ekan. Xotirjam bo'ldim. Endi boray. Mayli aka. Faqat ukangizni ham olib keting. Endi keldim-ku. Oyimga aytib qo'ying. Bugun uyga bora olmasam. Ma'zur tuting, tekshirmasak bo'lmasdi. Ana va aktrisa sabab to'stopolon bo'layotganini bilasiz. Shunga nazorat kuchaytirilgan. Qo'shnilar ham bezor bo'ldi. Ketaveraymi? Ha, marhamat. Iye. Bu nimasi? Hamma qavatlarda chiroq uzatgichlar ishlab ketdi. Birov yelda uchib o'tdimi? Kim shunday tez harakatlanishi mumkin? Shartdanmikin? Vaqt yema bosyapti. Yetim jimirlab ketdi-ya. Aytgancha, kasalxonadagi yaxshiliging uchun rahmat. Seni deb soqchilarni birdan mushti edim. Chonson iqani? Nima? Chonson iqanimish. Sen uni do'stimisan, yigitimisan? Eshik qo'ng'irog'ini chalgan senmiding? Soni! Soni! Eshikni och! Nima bo'lyapti? Ketma-ket yigitlar tashrif buyurishyaptimi? Sog' omonmisan? Ha, nima edi? Hey, qo'shni! Eshikni och! Nega tashqariga chiqarib qo'yding? Nima? Eshikdagidagi yigitdan boshqa birov ham keldimi? Ha, Chekyon akam. Kim u? Eshikda qilib yotganning akasi. Ukasiga o'xshamaydi. Fe'l-atvori g'alati. Yana u SNC Group vorisi. Nega surishtirib qolding? Chonsoni! Nega jimsan, Chonsoni? Hey, qo'shni, eshikni och! Qo'y bor, eshikni ochay. Duch kelganga eshik ochaveradigan qanday ayolsan? Nima demoqchisan? U qanday odam bo'lishi mumkin? Bilmaysan ham. Ishing bo'lmasin. Duch kelganni uyingga qo'yasan deb tergaysan? O'zing kimsan? O'zim haqimda emas, boshqalarni aytayapman. Nega sen istisno bo'larkansan? Ket! Menga teginishlariga toqat qila olmayman. Hey, jim bo'l. Nima bo'ldi, Sony? Butonka senga azor bermadimi? Hey, sen meni kim deb o'ylayapsan? Odam aslida qanday ekanligini bir qarashda bilaman. Birinchi marotaba o'zim haqimda yomon ta'rif eshitishim. Yo'q, hamma shunday demaydimi? Yetar. Shundoq ham charchaganman. Keta qolinglar.
Doğru. Sen jo'nayver. Sen ham ket. Shuncha vaqt ko'rishmadik axir. Bir finjon qahva. Hey, qo'shni. Qarshi bo'lmasang, gaplashib olsak. Sen bu uyning egasimisan yoki ijarachi? Senga nima? Uyni ikki barobar qimmatiga sotib olmoqchiman. Nima deysan? Keragi yo'q, men ketdim. Mening son uyim uchun qayg'urishingni istamayman. Hatto o'ylashingni ham. Uni unut. Nega? Negaki? Chonsoni meniki. Meniki? Bunday deyishga qanday asosing bor? Asosim haligi hali qaror qilmadik. Lekin u albatta taklifimga rozi bo'ladi. Shoshirishni istamayapman, ammo bizni mustahkam rishtalar bog'lab turadi. Maktab davridan beri tanishmiz. İlk bor guldasta berganim. Necha yildan beri sevaman. Shu kifoya emasmi? Bir umr son uning yonida bo'lishga, to o'lguncha unga qalqon bo'lishga ahd qilganman. Rashk insoniy hislarning eng past, kamolatga yetmagan g'or shaklidir. Negaki u sevgilisini yo'qotishdan qo'rqish oqibatida vujudga keladi. Rashk tuyg'usini go'daklik davrida ko'rinadigan jahlga taqqoslasa bo'ladi. Farzandini mehrli quchib turgan onani tasavvur qiling. Bolani qo'ldan qo'ysa, u yig'lashi, barmog'ini so'rishi mumkin. Bu ilmiy tilda regressiya deyiladi. Hatto katta odamda ham, agar u ishq muhabbat domiga tushgan bo'lsa, ruhiy inqiroz holati vujudga kelishi mumkin. Sevgan kishisidan ayrilishdan qo'rqib, inson o'zini boladay tuta boshlaydi. Rashk hissi ana shunday namoyon bo'ladi. Hech sevgan kishimni rashk qilmaganman demoqchimisiz? Tushundingmi? Aytib qo'yay. Besabab son ening uyi yonida o'ralashma. Bunga sabab bor edi. Qanday? Chon son i siyohrang rezina soch bog'ichini menikida qoldiribdi. Kirib olib ket dedim. Nima? U yana o'zini yo'qotib qo'yib sen uyinga kirdi. Yo'q. O'tgan safar ham aqli joyida edi. Hushi joyida, ixtiyori o'zida bo'lgan. Bog'ichini tezroq qaytarishim kerak. Juda vazmin ko'rinasiz. Menimcha hech rash qilmasangiz kerak. Yuqorida aytganimdek, rashk bolalarcha yengiltaklik. O'ziga past baho beradigan noraso odamning tuyg'usi. Mening bunday qusurim yo'q. Kelasi hafta semestr yakunlanadi. Darslarda hamma qatnashishi shart. Yo'qol Chonson I, yo'qol. Yurani o'ldirding, vijdonsiz. Vijdonsiz. Bu yerga kelishga qanday jur'at qilding? Sonny, menimcha o'tolmasa kerak. Atrofni muxbirlar va Yuraning muxlislari qurshab olgan. Oilasi ham bizni ko'rishni istamaydi. Yaxshi, keta qolaylik, iltimos. Narsasini bermoqchi edim. Nima gap? Nima bo'lyapti? Qizimni ahvolini ko'rmayapsizlarmi? Sen prodyuseri bo'la turib nima qilding? Nega indamaysan? Gapir. Shu hodisa sabab muammo ostida qolib ketdik. Qizimni muammosi senikidan kammi? Jarar-jaraq pul keltirib turganda doim birga bo'lamiz, bir oilamiz derding. Endi muammo chiqqanda qochib qolyapsanmi? Onajon, iltimos. Unday demang. Shunchaki shu oy aktrisa Chun Sonni bilan tuzgan shartnomamiz muddati tugaydi. Qarang, ya, shunaqami? Ana, qizim keldi.
Gaplaringizni ko'zga qarab turib aytding. Shartnoma muddati tugagach nima bo'ladi? Aytmoqchimanki, uni uzaytirish. Keyin hal qilaylik. Nima? Hey. Shuncha yil ahil ishladik. Hamkorlik davom etsa deyman. Bu hodisa ertingdan unut bo'lib ketadi. Meningcha biroz tanaffus qilish, so'ng shartnomani tiklash kerak. Shunday degin. Hodisa sabab solingan jarimalarni to'layman. Nima? Rostdanmi? Esingizga deyman, nega bunday qilasan? Bari shartnomaga ko'ra bo'ladi. Ta'til olaman, meni izlamang. Albatta, dam ol. İzimden yürüme. Endi menajerim emassan. Ko'ngildagidek bo'ldi. Nima? O'z og'zi bilan aytdi-ku. Hey qiz, jinni bo'ldingmi? Bunaqada xona bayron bo'lasan-ku axir. Menga kasod bo'lishdi. Hammasini ularga yuklab ketaveraymi? O'zgarib qolibsan. Nima bo'ldi o'zi senga? Onang kerak bo'ladi hali. Hamma sendan yuz o'girib bo'ldi-ku. Jarima to'lashga pulni qayerdan olasan? Oy. Anchadan beri ko'rishmadik. Ofisga ketyapsizlarmi? Ha. Prodyuserning oldiga. Suratga olish oldidan shartnoma shartlarini kelishib olishimiz kerak. Nima? Seni rolga tasdiqlashdimi? Eshitmadinglarmi? Serialning o'rtasiga kelganda yangi aktrisa topish qiyin bo'ldi. Ssenariyni o'zgartirishdi. Son ening qahramoni chet elga ketib, Semi bosh qahramon bo'ladi. Nima? Oyi, qo'ysangiz-chi? Son i, to'g'ri tushun. Rejissor shunday taklif qilgani rost, ammo men hali rozilik bermadim. Nima? Rostmi? Ha, oyi. Avvalroq aytmaganim uchun kechiring. Prodyuser bilan maslahatlashay dedim. Esing joydami? Shunday imkoniyatni boy berma. Yo'q, oyi. Bosh rolni istasam ham bunga vijdonim yo'l bermaydi. Son ini nohaq ayblashdi. Qanday qilib dugonamni rolini o'ynashga rozi bo'lay? Ishonaman. Hali imkoniyatlar bo'ladi. Bo'lmasa ham o'zgacha yo'l tuta olmayman. Semi onasidan yaxshiroq. Xotirjam bo'lsin. Roldan voz kechmoqchiman. Rozi bo'l. Nima? Sen rad etsang, boshqasini topishadi. O'zingni aybdor sanama. Bu taqdir taqozosi. Hech nimani o'ylab o'tirma. Ha. Son'i onasidan yaxshiroq. Ammo hammasi joyida. Rolni o'yna. Son'i seni prodyuser kutyapti. Bora qol. Topig'i singan odam qanday qilib baland poshna kiydi? Ha, qanday xabar ekan? Haligi oyim yaxmalakda yiqilib tushib, topig'i sinibdi. Nima? Kimning topig'i sinibdi? Gaplaring jiddiymi? Prodyuser nima dedi senga? Qani yura qol, u bilan yana gaplashamiz. Hojati yo'q. Rozilik berib bo'ldim. Nima? Nega unda hozir? Ha. Men aldadim. Son idan xijolat edim. O'zi rozi bo'lishga undashini istagandim, ammo qay ohangda aytdi? Dugonamni omadi keldi deb suyunmadi. Men uni doim qutlardim.
Shuncha yil soyasida yursam ham. Buning sababi u seni o'ziga do'st deb bilmagan. Endi ikkinchi darajali aktyorlar ham nazarga tushishi, yuzaga chiqishi mumkinligini ko'rsatib qo'y. Ertaga tug'ilgan kuningiz. Oldindan tabriklayman. Kuchli bo'ling. Muxlisangiz. Dominchun! Dominchun, uydamisan? Keraksiz paytda suqulib bezor qiladi. Qani u? Bilmadim, qayoqqa g'oyib bo'ldi. Mashinamni jarima maydoniga olib ketishdi. O'zim yo'l qoidasini buzganimga jazolandim. Mendek qonunga itoatkor fuqaroya. Guvohni zo'rlab olib kela olmaymiz. Avval chaqiruv qog'ozi yuboraylik. Qancha o'ylamay, hech aqlimga sig'dira olmayapman. U shundoqqina ro'paramda edi. Tutundek tarqab ketdi. Biron binoga kirib ketgan bo'lishi mumkin. Bunga yetarli vaqt o'tmadi. Ehtimol u CCTV yozuvda ham bir soniyada g'oyib bo'lgandi. Balki u super odamdir. Zobit Pak. Nimalar deyapman? Bunday bo'lishi mumkin emas. Ammo kim o'zi? Biroz ma'lumot topdim. U oddiy odam. Rostdanmi? Ammo boyligi behisob. Koreyaning eng badavlat kishilaridan. Вот это здорово. Красотенюшка. Ko'chmas mulklarning ro'yxatini tartibga sola turib, hayratga tushdim. Qanday qilib buncha davlat yig'ding? 400 yil yashaganimni hisobga olsang, mablag' o'z-o'zidan yig'ilishi tabiiy. Iqtidorli tadbirkor ekansan. Qanday shuncha yerga ega bo'libsan? Tadbirkorlikni 1753 yilda boshladim. O'sha payt Hanyanda Yun Son Don ismli mashhur dallol bo'lardi. Mana, ko'ring. Bir qarashda toshloq dalaga o'xshaydi-yu, ammo cho'p tiqib qo'ysangiz, ko'z ochib yumguncha ko'karib, bog'i rog'ga aylanadi. U yerni 200 qop guruchga sotib olganman. Mevazor qilmoqchi edim. Hozir u joy Jamshil attraksionlar bog'i bo'lgan. Mana, ko'ring. Bu yerlar qirol yordamchisiga tegishli edi. Zot oliylariga yolg'on xabar yetkazgani uchun mansabdan tushirilib, moli musodara qilindi. Endi ko'zda yosh bilan yerlarini topshiryapti. Yozgi bog' qilaman deb olganim so'lim go'shi o'rni hozir turar joylar dahasi. Bu paytlar Kannam Hanyanga kirmas ham edi. Shu sabab narxi poytaxt yerlariga qaraganda ancha arzon bo'lgan. Samson oroli uchga bo'lingan. Mudondori, Chojadori, Buridori. Agar barisini jami aholisi bir yerga yig'ilsa ham 200 kishidan oshmasdi. Chor atrof B deydala, kimsasiz xarobazor edi. U paytdagilar hozirgi Samson doni ko'rsa xush uchadi. Zamin qiyofasi butkul o'zgargan. Ajdodlarim nima qilishgan-a? Yer olsalar bo'lmasaganmi? Barini idora qila boshla. Osori atiqalar, san'at asarlariga men qaytib ketgach egalik qilasan. Bir paytda shuncha mol davlat paydo bo'lsa odamlar shubhalanishadi. Xo'p, aytganingdek qilaman. Do'stim, davlatingni topshirishga kirishibsan. Bundan xulosa shuki, ketishing aniq. Men bu onni
400 yıl intiqib kutdim. O'sha kun kelsa, baridan osonlikcha voz kechib tashlab ketaman deb o'ylagandim. Endichi, ketish fursati yaqin. Biroq bir odam qolib ketyapti. Bir yechilmagan jumboq. Davomiy bog'liqlik. Armas qayg'u. 4 asr burungi, bugungidan farqli, ammo baribir o'xshash vaziyatdan qo'rqaman. O'lim, intiho. Bunga amin edim. Nahot adashdim. İloji bo'lsa telefon sotib ol. Favqulodda vaziyatlarda seni topib bo'lmayapti. Men umrbod yo'qolib ketgan deb o'ylagan odamim. Oradan shuncha vaqt o'tib, nogahon qarshimda paydo bo'ldi. Keldingmi? Nima uchun ko'ngillilar ishiga doim kechki soatlarda kelasan? Og'irlik qilmaydi. Asosiy ishim ham qolib ketmaydi. Haftada bir kun. Daydi itlarga g'amxo'rlik qilayotgan millioner. Muxbirlar shov-shuv qilardi-yu, og'iz ochirgani qo'ymaysan-da. Unga nima bo'libdi? Yo'l bo'yiga tashlab ketishibdi. Terisida toshma, tumshuq va panja bo'rtiqlari qotgan. Tekshiruv o'tkazdim. Qon tahliliga ko'ra limfotit va neytrofillar miqdori oshgan. Rentgen ko'rigi zotil jamni bo'lganini ko'rsatdi. Markaziy nerv tizimida ham muammolar bor. Xullas, o'lat ekani aniq. Yagona chora evtanaziyami? Ha, shunday qilishimiz kerak. Narkoz beramizmi? Magniy sulfat. Aytgancha, hozir narkoz sifatida propofol ham qo'llanilyapti. U hozir mashhur yulduzlar orasida urf bo'lgan. Ha. Menga ber. Biron nima ichasanmi? Sabr qil. Tez orada azobdan qutulasan. Voy! Meni tug'ilgan kunim emas-ku axir. Siz buni dunyoga keltirgansiz. Ha. Bu qaysar qiz qornimda paytidayoq firini ko'rsatgan. Bugunga qanday rejalar tuzding? Sun'i bugun mutlaqo bo'sh. Birga tushlik qilsak. O'tgan yili ham shunday o'tgandi. Sen qandaydir surpriz qil. Masalan, xo'sh, maslahat beraymi? Bugun oqshom juda muhim ishim bor edi. Могу я взять женский день? Menga ruxsat bersangiz. Nima? Xo'p, yaxshi. Katta rahmat. Uzr, shartnoma imzolashga borishimiz kerak edi. Hech qisi yo'q. O'zimiz uddalaymiz. Bu birinchi ishim edi. Ko'rgim kelgandi. Ko'rgim kelgandi. Qoldiramizmi? Ular Angliyadan bir kungagina uchib kelishgan xolos. Nima qildi? Yana kelishadi. Bor yo'g'i 12 soatlik yo'l. Qoldiraman. Bemalol ishingni bitiraver. Shunday qilish mumkinmi? Rahmat. Yakuniy imtihon 16:00 da. Kelishing shart. Yo'qsa bahoing 0. Tavba. Yozuvi eskichaliginichi. Shonsoni, iltimos. Bugungi oqshomingni band qilma.
Hey tirmizik. Opangni tug'ilgan kuni bilan tabriklamaysanmi? Yaxshimisiz? Albatta. Oyimni aytishchi, hamma sizdan voz kechganmish. Kechdi. Hatto kishi bugun ham kimgadir kerak bo'lib qolibman. Boraman. Band bo'lsam ham, yoqmasa ham boraman. Shartnomani buzibsiz. Sarson bo'lar ekansiz-da. Ha nima? Mashina, haydovchilik guvohnomam bor. O'zimni eplayman. Salom, toychog'im. Birga sayr qilamizmi? Chonson E rep aytadi. Son, son, son. Meni ismim Chonson E. Hamma sevadi meni. O'kaginam Bekson E. Meni ko'ring. Eshiting. Ha, salom. Men Chonson E-man. Mashina haydab sayr qilish qanday yoqimli. Bu qanday uquvsiz haydovchi bo'ldi? Haydashni bilmasang, rulga o'tirib nima qilasan? Biron espas shekilli. Ha, toychog'im, chanqab qoldingmi? Hozir, hozir. Yoqilg'i qo'ying. Dizelmi yo benzin? Menga benzin kerak. Bakni to'ldiring. Voy, sumkam qani? Endi nima qildim? Qayerga qo'ydim ekan? Voy. Mana ekan. Uzr. Rahmat. Dastxat qo'yib bering. Omadli yil bo'lsin. Mashinani joylab qo'ying. Nima? Hech nima. Bu yerda mashinani joylab qo'yadigan odam yo'q. Voy! Tentak! Ey, xudoyim! Nima qildim endi? Aktrisa Chonson E'ning uyi yonidamiz. Kechirasiz, mashinangizni urvordim. Tushing. Hech qisi yo'q, ketavering. A shunday yaxshi mashinani pachoqlab ketamanmi? Iltimos, bir pasga tushing. Xijolat bo'lmang, bu arzon mashina. Ketavering. Narxi muhim emas. To'qnashuv sodir bo'ldi axir. Buni hal qilish kerak. Tushing. Chonson E. Chonson E. Chonson E. Mashinada tushing, iltimos. Chonson E, ko'rinish bering. Derazani oching, Chonson E. Bu yoqqa qarang. Mashinadan tushing. Thank you.
Eşini oching. Eşini oching. Jonson iltimos. Jonson i. İltimos sizdan Jonson i. Savollarimizga javob bering. Bu qanaqasi, tushing. Bir soatdan beri kutyapman axir. Nimadan qo'rqasiz? To'qnashuv sodir bo'lganda chiqib ko'rish kerak edi. Shunday o'tiraversangiz kuch ishlatishga majbur bo'lamiz. Qani tushing tezroq. Bu to'qnashuv emas, hujum deyiladi. Mashinada kim o'tirganini bilgansiz. Uni shunday vaziyatga solishni ko'zlagansiz. Atay kelib urgansiz. Bu qilmishingiz o'zgani mulkiga qasddan ziyon yetkazish. Siz kimsiz? Chon Son ini maslahatchisi. Ham to'qnashuv guvohi. Agar mashinadagi ayol shikastlangan bo'lsa, jarohat yetkazganlik va tajovuzda ayblanasiz. 7 yilga ozodlikdan, 10 yilga haydovchilik huquqidan mahrum etilishingiz, 10 ming dollar miqdorida jarimaga tortilishingiz mumkin. Yo'q, men shunchaki u bilan shaxsan gaplashsam degandim. Ixtiyoriga qarshi mashinadan tushishga undash zo'ravonlik harakati sanalib, bu qilmishingiz uchun 287 modda bo'yicha ayblab, 3 yilga qamash yoki 3 ming dollar jarima solish mumkin. Bu shaxsga muomalada haddan oshish deya baholanadi. Va siz jinoyat joyini o'zidayoq jarimaga tortilishingiz mumkin. Politsiyaga qo'ng'iroq qilaymi? Suratga olib beringlar. Ammo kelishuvsiz bosib chiqarsangiz, sudga berib tovon talab qilishimiz mumkin. Chiqaver. Hammasi joyida. Aybdor bo'lsangina berkin. Yo'qsa boshingni baland tut. Qayerlarda yuribsan, menejer do? Ketdik. Menejer do. Hey, suratga ol. Negadir ishlamayapti. Buzildimi? Nega ishlamaydi? Batareyas kuchsizlandimikin? Essiz. Auditoriyaga bormaymizmi? Test yozishim kerak-ku. Imtihon tugab bo'ldi. Qayoqqa ketyapmiz? Qayerga keldik? Universitet muzeyiga. Binodagi eng tinch joy. Senda minnatdorman. Huquq borasida juda bilimdon ekansanmi? Test yozmaganimga hech nima qilmaydimi? Yonimni olsang bo'lardi, vaziyatga guvohsan axir. Yozdingmi, yozmadingmi farqi yo'q, baribir nol olarding. Nega meni bu yerga boshlab kelding? Muzeydamiz axir. Umrimda eng yomon ko'rganim muzeylar va galereyalar. Kirishim bilan uyqu bosadi. Nega bu yerga keldik o'zi? Aka. Ishdan rosa charchagan ko'rinadi. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing
Sonya, yenge yelin bile. Nege yana geldin? Canke tekdin, yok ol. Sonya! Vikyom. Kel yapsanmı? Şu paytda ko'ngil ochar bog'da nima bor? Mabodo menga kutilmagan sovg'a tayyorlamadingmi? Bog'da uyushtirilgan surprizlarni o'lgudek yomon ko'raman. Yo'q, albatta. Bir gal bitta yigit ot o'yinlar bog'ida 1000 ta atirgul sovg'a qilgan edi. Isming 1000 degan ma'noni anglatadi deydi. Atirgullarni maxsus axlat xaltalarga solib tashlash kerak. Boshqalarni tikanlar teshib tashlaydi. Rosa asabim buzilgan. Unday qilayotganim yo'q. Xo'p. Mayli. Ko'rishguncha. Iltimos. Ularni yo'qoting. Hammasini mi? Ha, tezroq olib keting. Voy. Ana u bannerni ham olib tashlang. Yurakcha, sharchalar, shamlar hammasini yo'qoting. Olib kelib qo'yganing uchun rahmat. Qachon mashinamni qaytarib olib kelish mumkin bo'larkin? Bomdan iltimos qilish kerak. Endi u menejerim emas-ku. Semestr tugadi, endi bekorchisan. Ikkinchi ishga nima deysan? Nima? Ta'til payti qo'shimcha daromad bo'lardi. Menejerim bo'l. Bo'lmag'ur gapni gapirma. Ha, nima? Menejer nomi yoqmaydimi? Unda qonuniy vakil deymiz. Jarangdorroq. Bu ham yoqmasa, tan soqchi bo'la qol. Afsuski qo'limdan ko'p ish kelmaydi. 12 yoshimdan buyon buyursalar kameraga qarab kulib yig'lab beraman. Hunarim shu. Arzirlik ish qilganim yo'q. Qahvani yaxshi ko'raman. Ammo menejersiz shuni ham sotib ololmayman. Qanday aytishni bilmayman. Qancha? Qahvami? Yo'q, ish haqqi. Ish taklif qilding-ku. Yaramas. Unga nima bor ekan? Nega u birga yuribdi? Ha, shunday bo'lib qoldi. Yaxshiyam kelding, ovqatlanib ketasan. Qanaqa ovqat? Bo'pti, keta qol. Vikyom. Kech qolib ketmanglar. Uni ertaroq uyiga jo'nat. Xo'p. Sen nima ishing bor? O'zim bilaman. Nega bordi? Hech kim yo'q.
Bu senin işin mi? Butun bog'ni ijaraga oldingmi? Yo'q. Boy oiladan bo'lsam ham unchalik emasman. Havo sovuqligiga bo'lsa kerak. Rostdan ham hech kim yo'q. Nega meni bu yerga chaqirding? Ha. Qara. Bolalikda har tug'ilgan kuning shu sharqpalakda o'charmiding? Yuryapti. Yuryapti. Juda yaxshi ko'rasanmi? Ha. Sharqpalakka chiqsam, o'zimni yulduzdek his qilaman. Bu yerdan hamma narsani ko'rish mumkin. Suratga tushish, maktab deb to'yib uxlamasang kerak. Yoqmasa suratga tushma. Oyinga aytaman. Yo'q, yoqadi. Televizorda chiqaman, pul berishadi. Oyim ham sizga avvalgidek jahl qilmaydi. Qizim, sen pul haqida o'ylama. O'zim ishlab topaman. Qiynalayotgan bo'lsang darrov yig'ishtir. Yo'q, dada. Kinoda o'ynash qiziq. Studiyada mashhur aktyorlarni ko'raman. Yaqinda Von Binni uchratdim. Ko'z ertagida o'ynagancha. U juda ham chiroyli. Kim chiroyliroq? Menmi yo Von Bin? Dada, qizingiz bo'lsam ham yolg'on gapirib sizni maqtolmayman. Mahmadona. Qani, javob berchi, kim chiroyli? Siz, dada, siz. To'g'ri. Har tug'ilgan kunim dadam bilan birga uchardik. Sen qayerdan bilasan? Sen to'g'ringda hamma narsani bilishim kerak. Qaza, yur. Bu go'yo g'amgin tushga o'xshaydi. Misli yetib bo'lmas olis yulduz. Ertaknamo voqea. Taqsir, holsizlanib rangingiz oqarib ketdi. Ushlang ularni. Buyoqqa, tezroq. Taqsir, marhuma buvim avvaldan xayrlashish kerak der edi. Agar chindan o'lib ketsak, vidolashib qolaylik. Yaqinda birinchi qor yoqqan kun aytgan so'zlarim yodingizdami? Chega palet ya vyrostu i stanu molodoy zhenshchinoy. И покажусь вам, господин.
sizni uchratgunga qadar hayotdan to'ygan butkul umidsiz edim. Qalbim g'am alamga to'lgandi. Sizni ko'rgach ilk bor umid uchquni alanglagandi. İlk bor yaşasını istedim. Rahmat. Rahmat taksirim. İson aman. Kelgen yeringizge qaytib boring. Sizni unutmayman. Unutolmayman. Hatto u dunyoda ham taqsirimni yodda tutaman. Ana u. Ushlang. Tezroq. Tiriklay tuting. U murtad bizni hiyla bilan aldayapti. O'q uzing, o'ldiring. Men umrbod to'xtatishni istaganim saranganim sevgilim jon berayotgan mash'um lahza. Buni ko'rgim ishongim kelmaydi. Chorasiz keraksiz sezaman o'zimni. Shukurlarda hayotdan bezgandim. Rahmat. Ko'nglimni ko'tarding. Achchig'ing chiqishini bilsam ham bir gap aytaman. Xursandman. Boshingga tashvish tushganidan. Muammolaring meni baxtiyor qildi. Nima? Endi sen uchun nimadir qila olaman. Sen sari tirqish paydo bo'ldi. Tablaq mana. O'ta ketgan. Ammo buni muhabbat deb atash mumkin emasmi? 15 yil hazilomiz izhorlar qilib keldim. Jiddiylashsam быть для тебя просто другом. Meni rad etarding. Ko'risha olmay qolishdan qo'rqib shunday qilardim. Bu ojizlikni
Sevginin bir ko'rinishi ki, sen bilan hamma narsa qulay. Bolalikdan yaxshi yomonimni ko'rgansan derding. Buni ham sevgi deb atasak. Kel, buni sevgi deb ataylik. Qo'lingni ber. Va men o'lguncha senga qalqon bo'lib o'taman. Mayli. Istaganingdek yasha. Men shunga imkon yaratay. Hozir javob berging kelmasa, shoshirmayman. Anya. Yo'q. Hozir javob beraman. Javobim. Men umrbod to'xtatishni istagan lahza va men eshitishni istamagan so'zlar. Нельзя позволять Нуне выпивать больше трех стаканов. Она становится как собака. Кусается даже. Убедитесь, что она не постит фотки в соцсети. Она из тех, кто разрушает свой образ, только открыв рот. Последнее, но не менее важное. Нуне нельзя сниматься в некоторых дорамах. Ей нельзя сниматься в медицинских дорамах. Она не может запомнить термины. Также нельзя сниматься в юридических дорамах. Она не может запомнить длинные реплики. Историческая дорама тоже нет. Ей не нравится эпоха часов. Этот парень отлично меня знает. Кстати, а почему мне не нравится эпоха часов? Из-за мне она не нравится.